Assalamu alaikum. Akalar, ukalar, do'stlar. Mana bugun 2019-yilning 22-oktyabr kuni. Xo'p, boya bir ozgina tushuntirishlar haqida bir ozgina video rolik olgandik. Endi bir urug'ni qanday ekishlik va qanday qo'yishlik to'g'risida va chuqurliklari qanchalik bo'lishi kerak, nam tuproq yoki tepasi loy bo'ladigan bo'lsa, qaytadan tuproq olib solishlik kerak. Shular haqida ham bir ozgincha bir video rolik qilsak, xulosa sizlarga bir foyda bo'ladi degan umiddamiz. Xo'p, endi kavlashlik uchun oddiy mana 40 santimetrlik cho'pak qildik. Mana bodringga kuzgi sezonga o'zi 50 santimetr deyishganda, 50 santimetr juda ham katta bo'lib ketadi. 40 dan to 50 gacha bo'laveradi kuzgi sezonda. Xo'p, mana bunday holatda mana uchini mana shunday qo'yiladi mana. O'sha 40 santimetr bo'lsa, maydan bitta mana kavlanadi mana. Chuqurligi o'rtacha bir 2 santimetr, chuqurligi 2 santimetr yetadi. Bu yoqqa bitta endi mana. Mana bu joyga mana. Shunday qilib kavlab mana bu yoqlar kavlangan. Просто ko'rsatish uchun sizlarga kavlab ko'rsatdim mana. O'sha 2 santimetr chuqurlikdagi joy kavlansa yetadi. Undan oshiq bo'lsa urug' chiqish jarayonida chirib qolishi mumkin. Urug'ni ishlagan urug' bo'lsa ham o'sha teskari tushib qolganini hisobiga shu yorib chiqa olmasdan o'sha o'zini holatida chirib ketishi ham mumkin. Ana shuning uchun iloji boricha 1,5-2 santimetr chuqurlikda qilsanglar yaxshi bo'ladi. Pomidorga 1 santimetr yetadi. 1 santimetrdan oshiq pomidorga. Bodring urug'i katta bo'lganligi uchun, mag'zi kuchli bo'lganligi uchun o'shani yorib chiqishi sal pomidorga qaraganda anchagina baquvvat bo'lganligi uchun buni 2 santimetr chuqurlikda qilsanglar bo'laveradi. Endi hozir urug'lar mana bunday boya ko'rsatganimdek har xil holatda ishlaydi. Qaysidir bittasini urug'i qishayib tepaga qarab ishlaydi, qaysidir bittasini urug'i tekis ishlaydi. Endi ana shuning uchun odatda bodring birinchi o'sha o'q ildizini yerga sanchib, hamma o'simli ham o'q ildizini yerga sanchib turib, keyin tepaga o'sha bargini ko'taradi. Bodringni iloji boricha tashlayotganda mana bunday holatda tashlamanglar. Sababi mana bu uchi o'sha o'q ildizi bo'ladi, shu uchi qayrilib to yerga kirib, to buni ko'tarib chiqquncha mana bu holatda mana bu holatda bo'lsa ko'tarilib chiqish oson bo'ladi. To bu ko'tarilib chiqquncha orada anchagina muddat o'tib qolishi mumkin. Shu orada mana bu urug' yo chirib qolishi mumkin. Yoki to chiqquncha bir kasallikka uchrab qolishi ham mumkin. Mana bu holatda mana yonboshchasiga tashlanglar yoki mana bunday qilib turib tikkaroq qilib tashlanglar. Ana shunda shu ko'tarilib chiqishi osonroq bo'ladi. Mana yo mana bu holatda yoki mana bu holatda bo'lsa mana. Mana bu holatda bo'lsa yaxshiroq bo'ladi mana. O'sha qishayotgan indiz yerga kirib ketaveradi, bu yog'i bark hisoblab chiqaveradi. Endi bunga agar mana ekayotgan joylar loy bo'ladigan bo'lsa, teshigini ochib olinglarda, atrofidan manaqa yetilgan joydan, etdanmi yoki manaqa joydanmi, yetilgan joydan bunday tuproq olib turib, tepasiga ozgina ko'p emas, tuproqni ham 2 sm qalinlikda tashlab qo'ysanglar bo'ldi. Buni bunday qo'lda bosish shart emas, agar bosadigan bo'lsanglar bu qotib bezamay tuproq bo'lib qolib turib, shu o'simlikni chiqishiga anchagina xalaqit berishi mumkin. Agar buni bu yerda ko'chat bo'lganda avval kavlab olib turib, buga amafos solib turib, keyin ozgina bir chimdim tuproq solib turib, uni ustidan keyin ko'chatni qo'ygan bo'lardi. Hozir urug' bo'lganligi uchun urug'ga kuydirib qo'yish mumkin. Priyamoy qiladigan bo'lsak, endi amafoslari mana bu joylarga bunday solib chiqilinadi. Kaliy, kalsiylar solib chiqilinadi. Xudo xolosa uni ham bir alohida video rolik qilib ko'rsatamiz. Va yana bir ma'lumot, boya aytganimizdek, urug'ni juda ham ko'p savomanglar. Mana quyoshli kunlarda birpasda qurib ketish hisobiga mana chiqayotgan nishlar zararlanib qolishi mumkin. Ana shuning uchun ozroq bitta yoki ikkita 20 metrga yetadigan, uzoq 20 metrga yetadigan joyini urug'ni savosanglar yaxshi bo'ladi. Mana bunday holatda mana boya ko'rsatganimizdek kavlab olishlar. Mana. Mana. Bu yerda ham bitta chuqur bor. Mana bu yerda ham chuqur bor, bu yoqda ham xuddi shu holatda ketilgan. Va yana bir narsa, urug'ni juda ham uzun qilib nishlatib yubormanglar. Agar urug'i nishi juda ham uzun bo'lib ketadigan bo'lsa, 1-2 santimetrgacha bo'lib ketadigan bo'lsa, unda sinib qolish ehtimollari bor.
biz kechki payt ekmoqchi edik, kechki paytga juda ham nish kichkina edi, ertamangacha sal uzayib qoldi. Odatda mana shunday bir yarim santimetrli nish bo'lsa juda ham bir maqsadga muvofiq ekishingizga juda ham oson bo'ladi va qulay bo'ladi. Va yana bir qo'shimcha, ekkaninglarda holat nami yaxshi bo'ladigan bo'lsa ana shu kuni suv bermanglar, chunki mana bu hozir biz mana soat 12 lar atrofi bo'lyapti, o'sha 12 lar atrofida mana yer isib qoldi. Mana urug' ham issiq, mana nima ham issiq, o idish, urug' idishda turganda hisobi issiq turadi, bu yer ham issiq bo'lganda hisobiga. Agar buni ekkaninglardan risk suv ochib yuboradigan bo'lsanglar, issiq sovuq bo'lib yana kasallikka duchor bo'lishi ham mumkin o'simlik, o'sha ko'chatlar. Ana shuning uchun iloji boricha bir kun o'tkazib, ertasiga ertamandan holatga qarab turib suv ochishlar mumkin. Va kechki payt ham suv ochmanglar. Albatta, agar pomidor bo'lsa, umuman kechki payt suv ochib bo'lmaydi. Bodringga bo'lsa, o'sha sal chiqib olgandan keyin bo'ladi-yu, keyinroq, sal unda ham soat yer sovigandan keyin. Mana bu urug' holatida iloji boricha chiqib olgandan keyin ertaman suv bersanglar maqsadga muvofiq bo'ladi. Ya'ni yer issiq, asosiy maqsad yer issiq sovuq bo'lib qolmasin. Yer issiq sovuq bo'lib qoladigan bo'lsa, anchagina kasallik kuchayib ketishi mumkin. Va yana bir qo'shimcha qilib qo'ysam, mana bu joyga shu ko'rgandinglar, shu buni ham bir video rolik qilib qo'ygandik, mana agatlarimizni deyarli 50% tuproq, chirindi, o'sha go'ng, o'sha aralashtirib hammasini solingan, tarkibida qumon bor. Qum tarkibida 50% qum bo'lganligi uchun biz joyimiz hozir juda ham, misol suv otsak, hozirgi kunda ham 3 kunda yetilib ketyapti. Bir ikkita agatga tajriba qilib turib, faqat chirindi bilan tuproq o'zim solgandim. U joylarda yetilishi juda ham sekin bo'lyapti. Endi ana shundaqangi qum solinmagan joylarga bitta maslahat berardim. O'tgan oldingi yillarda biz ham qum solmasdan qilganmiz. Mana bu kapelnikni ko'rib turibsizlar, mana kapelnikni tortsanglar, suv ochganinglarda mana bu joylarga bunday suv yoyiladi. O'sha qum yo'q joylarda suv yoyilib turib, keyin sekin shimiladi. Qumloq joyda suv ketib turib, keyin yoyiladi. Aynan shuni hisobiga urug' ekkaninglarda kapelnikdan suv beradigan bo'lsanglar, bunda yoyilganini hisobiga manidagi ekilgan urug'i ustiga suv tushganda mana qatqalon qilib chiritib qo'yish mumkin urug'i. Ana shuning uchun shu qum solinmagan joylarga tavsiya qilardim. Sal kengroq bir yog'ochma bir narsa qilib turib, bunday qilib chiziq qilib olsanglar, mana shu chiziq qilib turmana. Mana shu holatda ariqcha. Ana shuni ichiga mana bu kapelni solib qo'ysanglar, suv tushgan suv mana kap ariqchaga tushadi va mana ekilgan urug' taraflariga umuman o'tmaydi. Faqatgina nam o'tadi xolos. Ana shunda sizlar urug'inglar chirishini ancha oldindan olgan bo'lasizlar. Oddiygina arzimagan xato bilan millionlab ziyon ko'rishlar ham mumkin. Ana shuning uchun, chunki millionlab zarar ko'rish mumkin deganim, chunki biz tajribada boshimizdan o'tgan, o'sha 3000 tup ko'chat ekkanimiz, dalshi 90% ni chirtib o'rgan paytlarimiz bo'lgan. Mana shu xatolarimiz sababidan. Ana shuning uchun sizlar ham mana shunday xatolar qilmanglar degan maqsadda mana shu ozgina arzimagan narsalar ham shu erinmasdan sizlarga tushuntirishga harakat qilyapmiz. Maqsadimiz, agar sizlar ham kelajakda shu teplitsa biznesiga qiziqadigan bo'lsanglar, bu qilinayotgan, berilayotgan ma'lumotlar sizlarga bir foyda bo'lsin, ziyondan saqlanishingizga bir sabab bo'lsin degan maqsadda bu ishlarni sizlarga tushuntirib boryapmiz. Xudo xolasa sizlarga foyda beradigan umiddamiz. Agar videolarimiz yoqayotgan bo'lsa, bizlarni like bosib qo'llab-quvvatlang. Agar mehmon bo'lsangiz, berilayotgan ma'lumotlarni o'tkazib yubormaslik uchun mana bu qo'ng'iroqcha tugmasini ezib obuna bo'ling.